ona tabiat muhofazasi atmosferamiz musaffoligi oddiy qilib aytganda mahallamiz ko'chamiz ish joyimiz yoki uyimiz atrofining obodligi nafaqat biz balki kelajak avlodlar uchun muhim ayni maqsadda prezidentimiz tashabbusi bilan butun mamlakatimiz bo'ylab o'tkazilayotgan yashil makon umummilliy loyihasi doirasida navbatdagi dolzarb 40 kunlik tadbirlari boshlandi joriy yilning 5 mayiga qadar davom etadigan jarayon uning doirasida amalga oshirilayotgan ishlar tahliliga namangan viloyatining chortoq tumani misolida to'xtalamiz chortoq qirliklari bugun hasharchilar bilan gavjum bu manzil suvsizlikdan qariyb o'ttiz yil foydalanmayotgan qirliklarga avvalo suv keltirildi bir yuz yetti gektar maydon o'zlashtirildi besh yillikka mo'ljallangan yashil makon loyihasi doirasida yashil yillik tadbirlariga ham allaqachon namangan viloyatida ham start berilgan dolzarb qirq kun tadbiri esa e'tibor markazida viloyatning har bir hududida mana shunday qizg'in jarayon